elektrolitik dissutsiyalanish 68 test o'zbekcha to'plamda 64 test ruscha to'plamda teng hajmdagi natriy OH eritmasi suv va suv aralashtirilganda hosil bo'lgan eritmaning pH qiymati 11 ga teng bo'ldi natriy gidroksid eritmasining boshlang'ich molar konsentratsiyasini aniqlang teng hajmdagi natriy gidroksid suv bilan aralashtirilsa konsentratsiya 2 marta kamayadi masalan tasavvur qilamiz 1 mol natriy gidroksid bor eritmada eritma 1 litr natriy gidroksid eritmasi konsentratsiya 1 mol taqsim litr bo'ladi plyus bir litr suv qo'shildi 1 litr suv qo'shildi su eritma hajmi 2 litr bo'ldi tarkibida 1 mol bor endi 1 bo'lingan ikki nol mol taqsim litr bo'ldi konsentratsiya ya'ni konsentratsiya 2 martaga kamaydi natriy gidroksidni konsentratsiyasi 2 martaga kamaysa OH konsentratsiyasi ham 2 martaga kamayadi demak hozir chiqadigan konsentratsiya pH phdan topadigan konsentratsiyamiz dastlabki natriy gidroksid konsentratsiyasidan 2 marta kichkina degan. buni shunchaki misol uchun ko'rsatdim bu xohlagan biron bir hajm xohlagan biron bir mol olsangiz chiqaveradi masalan 2 mol oling 2 litr oling unda ham bir mol taqsim litr bo'ladi konsentratsiya 2 litr suv qo'shing 4 bo'ladi keyin 2 ni 4 ga bo'lgan paytingizda 0.5 chiqadi xohlagan mol xohlagan litr olib sinab ko'rishingiz mumkin teng hajmda natriy gidroksid eritmasi va suv aralashtirilsa natriy gidroksidni konsentratsiyasi ham tarkibidagi gidroksoni gidrokso ionining konsentratsiyasi ham 2 martaga kamayadi ho'p bu masalaga tegishli emas shunchaki misol endi masalaga qaytamiz pH 11 ga teng degani pOH 3 ga teng degani Ikkalasining qiymati 25 gradus standart temperaturada 14 to'rt 14 o'n to'rt bo'lishi kera oash 3 degani OH ionlarining konsentratsiyasi 10 usti minus uch mol taqsim litr degani bu suv va gidroksid natriy gidroksid eritmalari teng hajmda aralashtirilgandan keyin hosil bo'lgan konsentratsiya dastlabki konsentratsiya 2 ko'paytirilgan 10 usti minus uch mol taqsim litr bo'lishi kerak 2 marta katta bo'lishi kerak C variant